Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Mana bugun Ulug'nor tumani Ulug'bek MFda joylashgan 161-konturga yetib kelindi. Bu konturimizning asosiy faoliyati sholi bo'lib, hozirda sholi ekilgan va o'z vaqtida suvlar qo'yilib va fuqarolar tomonidan qarab kelinmoqda. Yerimizning asosiy maydoni 9 gektar 80 sotixni tashkil etadi. Bu yerda 55 nafar fuqaromiz mavjud va fuqarolarimiz tomonidan qarab kelinmoqda. Yerimizning korporativi Nurobod Agro xizmat bo'lib, hozirda texnik va amaliy yordam bermoqda. Yerimizning asosiy joylashgan joyi Ulug'nor tumani Uchko'prik MFga ketishda Ulug'bek MFda o'ng tarafda joylashgan bo'lib, asosiy yerning o'ng tarafi Zavur, chap tarafida Terakzor va etagida Terakzor mavjud. Buning hozir bu yerimizda hozirda ko'zda tutilayotgan daromad gektariga 10 tonna 800 kilogramni tashkil etish mo'ljallanmoqda. Yerimizning hozirgi kundagi holati, chollarimizga suv qo'yib, suv bilan qarab kelinmoqda.